Yaşı uluqlarımız dasturxon atrofida tinchlik, xotirjamlikni bersin deb duo qilishadi. Bu so'zlarda ham chuqur ma'no bor. Sababi insonning hayoti tinch bo'lsa, xotirjamlik bo'lsa, o'sha go'shada rivojlanish bo'ladi. Bugun Toshkent shahrida jamoat xavfsizligini ta'minlash eng muhim jinoyatni jilovlash uchun katta e'tibor qaratilmoqda. Reportajımızda Yunusobod tumanida olib borilgan profilaktik tadbirlar misolida davom ettiramiz. Erta tongdan bo'lib o'tgan yo'riqnomada xodimlarga tumanda jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish talabi qo'yildi. Xizmat davomida fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lish, qonunlarga qat'iy rioya qilish shartligi aytildi. Ma'lumki, bugungi kunda Toshkent shahridagi umumta'lim maktablariga inspektor-psixologlar biriktirilgan. Tumanda olib borilgan profilaktik tadbirlar davomida barcha maktablarda o'rganish ishlari olib borildi. Yonida tig'li buyumlar olib yurish noxushlik bilan tugashi tushuntirildi. Xotin-qizlar bilan ishlash yo'nalishida nizoli oilalar o'rganildi. Ta'ziqqa uchragan ayollarga himoya orderlari berildi. Oila a'zolari bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Aynan xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar tomonidan ayollar o'rtasida olib borilgan o'rganish ishlari davomida aniqlangan ishsiz ayol-qizlar o'z-o'zini band qilish orqali daromad topadigan bo'ldi. Biz ishsiz edik, mana qizlarim ikkita qizim bor, ikki nafar qizim. Mana o'zligi qo'l mehnati bilan ish qilib, noldan boshlab oilamiz ham shu orqasidan boqyapmiz. Mahallamizda bizga ancha yordam qilgan. Mana ichki ishlar bo'limidan o'zlari Yunusobod tumanida olib borilgan profilaktik tadbirlar davomida sodir etilgan jinoyatlar issiq izidan fosh etildi. Jumladan Yunusobod tumani 4-mavzeda 1981-yilda tug'ilgan Jamoliddin ismli shaxs voyaga yetmagan fuqaroning mobil telefonini o'g'irlab ketadi. Ammo hududda xizmat olib borayotgan patrul post xizmat xodimlari tomonidan ushlanadi. 2 nafar fuqaro kelib bizga murojaat qildi. Jiyanining telefonini o'g'irlab ketgani bo'yicha xabar berdi. Voyaga yetmagan fuqaro bilan gaplashib, olib ketgan shaxsni ko'rinishini tasvirlab berdi. Shundan so'ng o'xshash fuqaroni ko'rdik va yonini xolislar ishtirokida tekshirgan vaqtimizda bizga murojaat qilgan fuqaroni qo'l telefoni borligi ma'lum bo'ldi. Turganiga, ochib turganiga olib ketdim. Kechirildi, boshqa qaytarilmaydi. Profilaktik tadbirlar natijasida navbatdagi jinoyat ham issiq izidan fosh qilindi. Jumladan noma'lum shaxs yo'l chetidagi bekatda joylashgan qahvaxona kassasidan 390 ming so'm pullarni talonchilik yo'li bilan qo'lga kiritib, voqea joyidan yashirinadi. Tezkor tergov guruhi voqea joyidan barmoq izlarini oladi. Ekspertlarning olib borgan tezkor ishlari natijasida mazkur jinoyatni Toshkent viloyatida yashovchi olim ismli shaxs sodir etganligi aniqlandi. Suv beribordi nima? Sotuvchi bolaga. Bizning bizda suv yo'q dedi, issiq suv bor dedi. Mayli bo'laveradi, shunday olib berayotganda korobkada pul turgan ekan, 390 ming pul. Olib suvni ichib bo'lgandan keyin chiqib ketdim, qo'limdan kiyimimdan ushadi. Ushagandimda qo'limni oldimda chiqazib, chiqib ketib, ozgincha yurib, mashinaga borib 100 metrcha nariyoqda mashina turdi Damas, kelgan mashina, o'shanga o'tirib ketdik. Hududlarda olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida giyohvandlik vositalari bilan bog'liq jinoyatlar fosh qilinib, qonun ustuvorligi ta'minlanmoqda. Jumladan, jinoyat qidiruv bo'limi va patrul post xizmati xodimlari tomonidan yonida giyohvand modda olib yurgan shaxs aniqlandi. Surishtiruvlar davomida Ismoil ismli shaxs Yunusobod tumani 11-mavzeda xolislar ishtirokida shaxsiy tintuv qilinganda uning yonidan 7 dona zar qog'oz bo'laklariga o'ralgan ko'k rangli kukunsimon modda rasmiylashtirib bayonnomasi olingan. Sud kimyoviy ekspertiza natijasida ushbu modda alfa PVP nomli giyohvand modda ekanligi aniqlangan va qonuniy qaror qabul qilish uchun tergov organlariga topshirilgan. Lokatsiyadan olgan paytimda mani PPS xodimlari joyida ushlab kelishdi. Qilgan ishimdan juda pushaymonman. Boshqa bu ishlar qaytarilmaydi. Shunday qilib, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan Yunusobod tumanida olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida aniqlangan jinoyatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar boshqa tumanlarda ham olib borilmoqda.